Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilərimiz. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı köyrüşməyin qorşuduq. Biz Məmməd Abdullah Yalqın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2024-cü il 10 noyabr er yüksənbə. Hər yüksənbə gün ət deyəndə bir həftə ərzində vətətimiz Şaxqurtustan və dünya gündərtibə buлып ötən ən mühim xəbərləri qısa analiz qan şəklində huzurunuza sunub kirəyatıq. Qəndundaqta aldı bilən bu həftədəki xəbərlərimizdən mövzulara göz yürütsək ötəylə. Xitaylarning sharq Turkistonda masjidga haqorat qilishi g'ulg'uli o'i xitoy uyg'ur tarixini burmalash uchun ochgan muzeyga xalыqараliq mukofot berilishi tanqidga uchradi. xitoyga sodiq qo'rchoq amaldor saxti tashviqat uchun qo'llanilmoqda xitoy ishchilari pokistandi yana hujum uhuridi mashuri qashqariga berib irqiy qirg'onchilik siyosatini ta'kidladi Kanada bir xatarlık xavup TikTok TikTok'ni çekli Ve Xtay yani yukur derecelik iki uyğur əmeldarını vəzifesidin kaldır diye. Demek e, bu haftadaki haberlerimiz bu adın ibaret. Ondan da birinci haberden başlayıp görüp ödeyelim. Xtaylarının Şarık Türkistan'da hakaret haqarat kılışı qol-qolu hul diye. Qadırlı körülmelerimiz, elbette, e, ki bunda xəbərləri insan sunuşdunmu? numus qıldığın bir əməliyyatda vətənimizdə təfsəndə qılınan bu müqəddəslərimiz ibadat ocaqlarımız, məscidlərimiz niyilər vəyron qılındı, niyilər mənim o şundaq vəyron qılınanda, təfsəndə qılınanda tegishlik, ibrətlik cəza verilişi lazımdı. Afsus ki, mənim o şundaq uni xabarni berishdan iborat buni arom qiladoatimiz inson haqiqatan ishchilari ishchilari qaynaydi ishchilar qinsonakin robbim inshaalloh buni bundoq dabsanda beradigan kunlargai yetkazshn umid qilamiz albatta bu yangiliq emas sizlarga nisbatan xalqimizga nisbatan har doim mana shunday bu va buning o'xshash başka her hal şekilde bu peskeş nicis tacavuz ki hakimiyeti bir taraftan defsende kılsa vatanımızdaki bütün ne, halkımız halkımızın, medeniyetimizin hem de bu e, işgalçılığının ki e, akkun, hıhtayla ekip girgen bu mel'ullamı halkıdın tatip

bir taraftan tüzükerek bir avaz yok. Benim için de pacalik, haletini yaşayabildiğimiz mescidlerimiz, meyhanına, bunun bununla aydandırılan görünüşler benim için de. Benim için de kuş bakıdığın, e, hayvan bakıdığın kotağına diyendik. Benim için e, Türlük yani sanat boğusu nesli bu şeref Bu mu? Bu kadim. E, Zümrüt Davut Hanım'la ilgili şahidi, ...patpat pat bunun için de görünüşlerini e, çıkarıp e, Bu ilan kılınan dikin elbette

bu xalqni s n erkak bo'lsang vijdoning bo'lsan millatdan chiqishimsan deb man qila debsanda men deb buni dunyoga oyoqlari bilan bu ilgarki ko'rinish xitaylarning xitoylarnii butun oyoqlari bilan masjidnishu davomliq yolg'on amilatdi turg'un masjidlarimizni o'n minglarchi masjidlarmiz chiqayotganligini biz bu yuzlariqa ammo ziyorat uchun u bu faoliyat uchun shundoq ko'z bo'yash uchun Ə e, bizə e, bu yerdə qaldırıb qoyğan məscidlər hicənliyi indi görünüb turdu bu yerdə. Mən o şunda əmmə nəsə ceynimazlar silik halatda görürəm. Bununla bu pasqa şıxtayla ayaqlarla gəlib yerim yalanı çadırdə biznin etiqadımızı, dinimizi, ibadat otnumuz bu məscidni zəmindəki Allahın öylərini mən o şunda təfsəndə qılıb atdığını çox sözlə. Bunu əlbəttə hər xil dillərdəki qanallarımızda e, e, baduq nurg'un uyaladimi g'ulg'uli qo'zg'ide demak yana man shundoq holaa amillatda chaqiriq qilyottida man mana shunday qilyaman man hokimiyetnim bir boshdan qilyatti man normal bir xitoy yani purah bir o'ng qo'li biut bilan yerga kirib man mshunda debsada qilman erkaklarim bo'lsa erkaklar o jazoyimni jazoimni san bamasan degan shaklda amilyatta dunyoga mana mana shundaq e, bundoq sinlarni e'lon qilish orqali e, biryalani hidiqlayotidi aslida bu nejila albatta e, bununga tegishli shaklda e, haddini bildirdi chiqishini umid qilamiz xo'sh yana bir xabrimizga kelsak xitoy uyg'ur tarixini burmalash uchun ochgan muziqa xalqaroliq mukofot berilishi tanqidga uhuridea qadrli ko'rirmanlarimiz

bizləmə başqa tərəfədən təqdirədigan bir məsələ. Bu ə, Amerika Qvazıdə verildib bu illik Mius Lahiya Altın mükafatı Xitay bu il Yol Eydə yığından açılan şu küçə yer astı qədimi qəbirstanlıq muzeyisinə verilgan. Məzkur mükafatı Amerika muzeyləri ittifaqı və xalqaralıq mükafatlar birləşməsi birlikdə təqiqə mükafat. İnsanı içəndirməmdir bu.

birlashtirganligi sababli bu mius mukofoti berilganligi bildirilgan lekin bu xitoy buni xitoyni uyg'ur tarixini burmalash yo'qotish jinoyatlarga moslashgan ya'ni man yuqorida deganimdek butun muzeylarda uyg'ur tarixini ko'rmas uni xitoy bilan birlashtirib o'tish uchun tirishyati xitoy mana oshanda xitoyni bu jinoyatiga meyus mukofoti berish orqali bu jinoyatga moslashdi osha e, amerika e, amerika xalqarolik mukofot organi degan shaklda tanqidlar chiqdi e, bu e, kucha yer osti qadimiy qabristonlini muzeyni echish orqali xitoy bu yil sharq turkistoni va uyg'urlarni tarixini madaniyatini burmalashni maqsad qilganligini xitoy bagan xabrda e, burmlab tushandirgan nima degan xitoy bu qadimiy qabrining qurilish alohidligi va madaniyat iliylarni ilmiylikka zid holda burmilab, mazkur qabristonliqni sharq turkistonning tarixda bir xitoyning bosh qurishi deyiganligi uyg'ur madaniyatining amiliyati xitoy madaniyati bilan bog'langan o'zaro yug'urilg'an madaniyat ekanligi tarixda sharq Turkistondagi har qaysi rayonlarda uyg'ur qatorli turkiy millatlar turkiy xalqlar emas balki Xitoydagi har qaysi millatlarning o'rtaq yoshiq alqadan safsatini sotqan bir muzem yanidan echilgan bu muzia bu shaklda xito kechiringlar demak xitoy mana shunday bir tajovuzchilik qilibyotgan bir o'ringa bundoq bir g'arbniki amerikadaki bir o'rinniki bundaq mukofot berishi qattiq g'ulg'uli qo'n xalqimiz orasida ham norozilik paydo qilgan bir ish o'ldi bu bu. albatta yuqorida deganimdek shundoq bu va buni boshqa nurg'un muzeylarni xitoy vatanga taklif qilgan barliq o'maklar u bularni ziyorat qildirish uchunmi alohida butunlay ham xalqimizga buyoa kirgizib davomli holatdashunday nur'un sasatini yolg'ondimi qirqdim davasan rosqodebxalimiznmi zihniy jihatdan tushanch jihatdan oshunda o'xshaydi degan shaklda tushuntirish uchun bu burmalang'an e,

ayvon saroyli bino dermiz son sanoq ki buni chunki bu ya qo'ziqqa o'xshash bu uyg'ur millatini bu zimini asliy egisi ekanligini bildirib turadigan na bo'lsa shuyani butun kuchi bilan yo'qitib yo'qotdia yani. amyoda mandaq yolg'on ya, narsni selib turib ko'zbo'yanchilik qilishni an kuchli shaklda xitoyga sodiq qo'richoq amaldar saxta tashviqot uchun qo'lland albatta butun har doim deyotganimizdek yilgarlikda ua chiqqan bu xitoy har qandaq uh, o'yinni o'ynayogan qandoq yani, bir fursat topsa uni shu o'ziniki yolg'on tashviqotini kuchlantirish uchun shuni saf satisinis etish uchun Bu xitoyga aktibli bilan ishlagan uyg'urlarni bostirishda muhim rol o'ynagan va bu sababli aloi mukofotlarga erishgan qo'richoq amaldor mamatjon umar boshtama qilingan bir drama yaqinda xitoy tarafdan ish urimchida quyilishi boshlaganedi bu berildi xitoynin qo'l cho'mii qo'l cho'miqi mamatjon umarni asosan tayyorlangan mening buqaim nomli drama kini noabr o'rimchilii san'at teatr xonasida tunjiq etim qo'yilgan bu drama xabarda unin g'uljin аiсi onяр ес seretari bo'lib ishlagan mеzgillarda uruq tuqqan yaqin do's demasdan parixo'rlikqa qarshi turganligi turli qiyinhiliklarni hal qilganliga ammo yor yo'lak bo'lganligi da'va qilingan shu pastkashlikka qaraydi yani. xitoy kompartiyasini yani butun

xoilliqi sababli bo'gan xitoy nomida maxsus drama ishlab uyoq bu yorda tema temir salohiatiga erishgan bir hoinda ma'matjon umar burun g'uljinayisi nrprm sekretari bo'lib ishlagan bo'lib bu jarayonda xitoyga jonidli bilan xizmat qilgan va xitoyni atalmish milliy bo'lgunchilik qorishtirish nomidagi bosturish harakatirida isbodasi ko'rinarlik bo'lgan bir maloyamb fevral qatlyomida alohida xizmat ko'rsatgan ahamr to'qson oltinchi yildan beshili yezdii bir qismi yoshlarni doim yig'ilish qilayotganligini yig'ilish ashki biz ko'p onganu uyg'ur xalqi buna g'ulja hushu to'qson yettinchi yildiki g'ulja qatli omidi burungi yoshlarni qandaq yig'ilishi o'yinlara shu harakat boshlanishidi burunqi qog'oz xatlarni tashilnishi degandek mshui hammasi har birimizni asl tudimshu butun jariola buni his qilib qolganda bu bu ilkaya. m bu malay bu xitoyning qo'rshiqi buni hisqilib qolib butunlay shu nima cho'nglariga ya'ni o'ziniki e, nemisiga boshliqlariga bu ahvolni ma'lum qilib darhol e, 97 yettinchi yil yigirma iyun kashti mamachon umar kant qo'rosi va kent aholisining o' ma'lum kishi tomonidan harakatga o'tish haqidagi tashviqot voroqisi tashdan g'alliqini bayqab yikadrlar xabar qilib xizmat ko'rsatib bu yerda boshqalar ko'rib boch yig'ib olgan xizmati sababli u beshinch fevral bu hech kim qatnasholmag kan xitoy bunin bu xizmatini aloyida shu xitoyga bo'lgan sodiqligi sababdan ikki ming o'n beshinchi yildagi xitoyni ta'sirlantirgan shaxslarnin qatoriga kirgizgan ikki ming yigirma birinchi yili xitoy kompartiyasinig ordenlarichidi eng oliy orden bo'lgan xitoy shig bilan sh taqdim qildi'u dey buni birinchi yo'l ordeniga erishgan

xo'jayinlar тарапыдан medalga erishdi munda talanan mahluq ham debiy saxtihikoyalar to'qilmuvaqliklar va boshqa mshu shar turkstondiki ish haotini pardalashga uringan har turlik ya'ni biz sanab bulanmaydigan darajaga ko'madikmi nurg'un xal tashkiledi yolg'on ta'sirlik maofali u faoliyat islomni bizning axloqimizni urf oatimizni sat ko'radigan shunchalikyli ham xitoy hali ham davomli holatda qilyottidi borliq bu sohani enkuchik shaklda ishlatotidi mana shunaqa o'ziniki sessiq tashviqotini kuchaytirb setish uchun buni xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoy ishchilari pokistonda yana hujumga uchurdi Elbette pat pat Pakistan'da e, bunda e, bu dağ ve bulup turvatıdım. Hem olarak malum bu gandek. bu kıtım bu hafta yine e, iki Hıhtay Karaci şehirde Koralı kocamı kuşurdu. Pakistan dairleri 5. Noyabr'ını 5. Noyabr'da e, bildirişe. Pakistan'ın Canubi'deki port şehri Karaci'ye çaylaşkan bir zavodda bir amallık kokduğu için iki Hıhtay işçiğe Oh ok çıkarıp onları yaralandıran,

bildirgan bu pokistondagi xitoy ishchilar i bu yilda uchunhi qatam qurolli hujum shirishi bo'lib bir qator hujumlar <laughs> albatta xitoyni qattiq bearom qilyati xitoyningi u yara sogan mablag'lari bu ishlarga ta'sir <laughs> ko'rsatayotganligi <laughs> uchun xitoy chichanhar <laughs> doimqadak xitoyni pokistondigi bosh elchisi pokiston hukumatini xitoylarni bexatarlik masalasiga sal qarab sal qaridi uni qildi buni qildi deb ayblaan lekin pokistondai kutilmagan tariqada

xo'sh yana bir xabarimizga kelsak mashu qashqariga berib irqiy qirg'onchilik siyosatini ta'kidladi yaqinda bu ta Beijingdan tajovuzchilarning b xitoynin tbtqattioshli yaabshu yuqori saviylik amaldorlar atboqashqa xotini shu bir oynin iidian natijasi kap bo'lgan

qorullaşdırılması səfsetilərinə qatdıq icra qılış kerak onu qılış kerak bunu qılış kerak hər daim biz bildiğən şu qatıq siyasətini dexdə gücəydişimiz kerak deyişətini bu yerdə yeni bir qıtım jar saldı və vətənimizdən şahmat gözləyib bu dəvamlıq bun deyətduğamdı bu məşinə məşim rayo əlbəttə muhim bildidə sizi bu gün xitayını xitay qılıb atqan dünyagə hökür tübətqan biziniz demimiz bu yerdəki baylıqlar bu yanınki qancıq muhimliklərini ...Hıtay bilgeçken bu şimdilik... ...çaplaşıp... ...en vekşi şekilde... ...dafsendecilikini, zulmügerlikini... ...kılıp atıyordum. Atalmış Şincan gezdi bu... ...aktaki haberde, Maşallah yine... ...cemiyet makumlarını kovdular. Atalmış Şincan... ...mülleri orta köyde izleyenler, milletler... ...işti bak. Ya Rabbim... ...bunu duyup, övüp gitti bu hala. Oh şaş sepsete, oh Ta... ...80'li gün, 70'li

bu vatanda seogan safsatilar a shu safsatlar orqali xalqimizni bostirish yo'qitish siyosatlari o'xshash davom qilyotdi qadrli ko'rirmanlarimiz uch xil kuchga qattiq zarb berish yuqori yuqr b qat'iy davomlashtirishbutun so uya buyo hammneiia o'xshash namozsizlik ham va bu yana ziyoratda makit bozordagi schijaa masjidi yupurg'iy yangi bozor masjidiga yuzlagan masjidlarni chaqib o'tib aldamchilik uchun quyib qo'ygan bu bir qancha masjidga har doim xitoyni amaldorlari berib bu yerda bechora xalqni shu qora inson ehindi dinnixrish dinni sotsializm jamiyatiga uyg'unlashtirish iboralari yana o'xshash busasialar ta'kidlandi bu ziyoratdan burun ydgdek yigirma sakkizinchi yo Bu növdürün 21-ci oktyabrdan 24-cü oktyabrgəçə bu şu Xitay siyasi komissarı rəisi Van Xo'nun toyuqsuz ziyarət qılıb Şarq Turkistanda, Xotan vilayəti, Qashqar vilayətini ziyarət qaldı. Onun xəbər məlumatımız təfsilə halatı badı, yəni oxşar səfəslə təkrarlanan hadisədir. Onun kəndəşigim 18-ci oktyabr o şu Uyğur Demokratik Xalq Qulutui Daimi Komiteti Qashqarıdığı şığınıçıb Van Xo'nun yol yürüxtürünü qanday icra qılmız degan

vatandagi bund keyingi g'alatnoa o'xshash yoki bunidi qattiq davom eshianliini ko'rsatib berayotgan bir ishlardi bu xo'sh kanada bexatarlik xavp sababidan tiktokni chaklideydi qadrli ko'rirmanlarimiz albatta TikTok tok masalasi kun tartibiga tushmayotgan masalalarni biri nurg'un davlatlar bu xitoyninki jasusliq nurg'un narsalarni shu qonunsiz shaklda o'g'irlik qilish kishilarninki nimalarni ham axliqsizlikni yaydigan bir Boğaz, nəsli, bilgən, boğaz, sevəbidən, sevəbidən, ə övrə vassə bolğan poynasını bilən, eşqilən dövlətlər əlaqədən çəkləyə oturdu. Bu məsələnin gündəminin bir xəbər. Kanada hökuməti Xitayın iqtisai tərat quşubuş bolğan TikTok-nu bi xəterlik səbəbdən, xəofə səbəbdən rəsmi çəklədi. 6 iyul 11 Kanada Yığılıq Fan və Sənaye Ministri François Philippe Champagne bu vaxt bəyan edən qılıb, məzkur tətbiqin Kanada üçün bi xəterlik xəb şəkilləndirdiyini, bu səbəblik TikTok-un Kanadadakı sədə fəaliyyətlərindən çəkləndiyini hamda e, tik tok toronto va vankoverniki shirkat ishalarni taqildianlini ham e'lon qildi uni aytishicha kanada TikTok pu tik tok albatta demokratik arkin davlat uoshqa xaliq ishlatsa ishlats ammo biz cheklaymiz bunda munday xatrvo deb buni bildirib qo'ydida ammo tiktok shirkitni kanadadagi taii taqiladigan bo'lib tarqiteildigan bo'lib savda faoliyatlarga yo'l qo'yilmaydi degan shaklda bayonot e'lon qildi tik tok abditalni xitoyva shaxsiy fukrlarini ta'minlaydigana ayblashlar va andishalar davomla yuqoridadagiimdak kun tartibdai bir masala hozirga qadar amerika turkiya hindiston pokiston qirg'iziston qatorli bir qism davlatlarda tik tok butunla yoki qisman shaklda chaklandi bunixitoy va tik tokni bosh sherkiti bo'lsa bu numussizligini ya'ni e, mshu yuqorida tilga ilingan barliq qonunsiz e, ishlarni inkor qilib keli xitoyning tabiatiga o'xshash o'xshashyan hatto amerikada buniki siyosi amerika kongressda qilgan so'zini hammani inkor qilib turib oldi bizning maslimiz so'ralgavaqm nomussizlarcha hammani inkor qilib olgan xitayhalbueng yaqinqi misolini qiz şu? Şarkı Türkistan'daki ırkı kadar alakadar mezmullar mı? Çekilavat Amerika'da şu kongres tıkandı, inkar kandı. Ama en yakın ki, biz yüzlerce misal kaltır alayımız o. E, yakın ki, em, şu nefise oğuzunun ki, ihtimai işte, uçur da elbette nurgun e, halkımız mı Köyde bu e, sinni. Bu Türkiye'deki e, Doğu Pekin çek yani. Hıhtay Peres siyasetçi em, şu? E, Doğu Pelinçek'ten e, yığında, em, şu, yığın katlaşıp şu yerde uni mot qilgan bir sin qisqa bir e, savol javobliq bir sin e, tiktokda tarqitilgan ekan bu tiktok tarafidan xitoyning irqiy qirg'inli jinoyatini posh qilgan bir video bo'lganligi uchun e, bu tiktok o'chirilgan yani, e, e, degan yn o'rnakda adi uyg'urlar haqida sharq turkiston haqida haq so'zni so'dlaydigan biran uchur e, sin chiqib qolsa darhol ununga xitoy chidionmay uni o'chirgizadigan suichganligini aniq bildirgan bir narsa qaranglar videoni o'chirilganligini ko'rsatgan narsa demak mana bunda bir numussizlar bo'ade va numussizlarcha hozirgacha xitoy kommunist rejim bilan hech qanday aloqam yo'q deb numus qilmagan xitoyning s asli tabiati bo'yicha an shu javobni hijil bo'lmasdan biroz tamtirab qolmasdin dey mana 'shunday pasga n xo'sh yana bir <laughs> xabarimizga kelsa, xitoy yana yuqori darajalik ikki uyg'ur <laughs> amaldorini <laughs> vazifasidan qoldirdiham Davomli holatda xitoyga qonchilik ishlagan xitoyga qonchilik yaloqchilik qilgan xitoydan qonchilik mansabga erishgan harigiz fariq qilmaydi xitoyga nisbatan uniga Baldur <laughs> yoki keyin sen bir biryalaga tiqilsang o'xshash fojiaa

bo'lmas kerak ya'ni xitoy yo ya bir yogi yuqur o'stirib akatdi yo oyog almashtidi boshda bosdian qadam uni ikkinchi uchinhi qadamida uniuyqudan bir narsai kelib choplaydi ani qilibdi mani qilibdi deb yo'davomli tarixi xitoy sharq turkistondi ishhol qilgandan buyan uyg'ur qozoq qatorli turkiy xalqlardan bir qismi qo'gichoq amaldorlarni oldiga chiqarib qo'yib har doim butun bu jinoyatlarni ijro qilishdimi o'tganda biz bizzilmirai o'tgan aftadi qabrimizda van ziyorat qilib ketgank qashqar y' uyg'ur va qo'girchoq amaldorlarni oldiga chiqarib qo'yib ani qilishimiz kerak, muni qilishmiz rak xuddi boshqarayotgan boshqaryotgan uyg'urdekkanda yani o'zimizning o'z öz go'shi bilan o'z yig'ini

yoktulgan e, ve zifstin elingan ya bu bedenim atlı yoktulgan diğendek emel dalların orna kaygını, xtay e, ya ki şu xtay ninki tekmek burun kustum bekrek galcidan bırsına ekilip onu orna kuydu hamde. Demek muşu e, mahkemiş ki yukarı derecelik uygar emel dalların ve ayrılışı ve uygarların kat bastırışta hesap koşkan bu. Cehennem zahretinin ki e, на азернинки müəvən rəislikə təyin olunuşum əlbəttə Şahstruktan dəki vəziyyətdən barğan sirə texanbək yığırılışdıqanlığını göstərib verdigən bir, bir işarət dep e, deyilməkdə əlbəttə e, zaman vaxt göstərilə qalğan. Qadirli kör mədərimiz, demək xəbərlərimiz bu bildirdin ibarət. Mənə məşəndə insanın e, işini... bəli qusqusnı keltürdüyügan xəbərlər, bu hətənə məşə səpsədə numsuz təşviqatlar və əfsuslandırdığı işçimizni tətil eləyidigan, sizləri dəfqı doldurdugan birinci xəbərimizə oxşar. Onda şunda xəbərlədim, şunda sonuşqa məcburumuz. Bu düşmännəliyimiz qısasqı buğan ürəyimizə yol qullab küyəyətgan od davamlıq halatını lavıldab duruşu üçün bundaq narsalar kerak yani ba'zida man uyaq bu yoini anglamanshu vatanni xabirini anglasam shu kayfiyatim buziga shmay yiroq turdgan bo'lib qoldim bu butunlay xato bir fikr bu buni har kuni anglishingiz kerakki har kuni uninga bo'lgan o'chmanligingiz uninga bo'lgan nafratingiz yipynshu xuddi havo bir tarafdan shamol urilib turgan cho'g'dek yenib turish kerak siz qanchaki davadan vataningizda bo'libyotgan dafsandichilikdan qanchaki qo'luqingizni yuurib o'zingizchaa kayfiyatimni buzib qo'yadi ekan deb yiroq turgan siri o'zingiz yashayotgan tuproq shu yerdiki davlatniki ichiga xuddi qumga suv singandek singib ketsiz vatan millat demaydigan bo'liz boan siri bu hissiyotingiz yo'qedi jip yoni tutib turish bir tuyg'uni bilishimiz kerak bo'lmasa hargiz hisob bera olmaymiz allohni oldida na bu millatni oldida hisob beraolmaymiz na u azobni tortibyotgan urug'tuqonlirmizi yuziga qarashgama yuz kil na vijdonimizga na iymonimizga yuz keladigan ish qilgan han bo'lmaymiz qadrli ko'rinmadirmiz alloh umr kundalik basatiki kundulik xabrimizni haftrqaimizko'ihh omon bo'lg'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh